O'zbekistondagi uyimga RUVD'dan qo'ng'iroq qilib, menga nisbatan qo'zg'atilgan barcha jinoiy moddalar olib tashlangani haqida xabar berildi. Va bu ishni tashabbuskori albatta O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ekanligi ham aytib o'tildi. Albatta, bu hodisadan juda xursandmiz. Kelgandan keyin aeroportda, Samarqand aeroportda militsiya xodimlari chiqdi, kutib oldi. Karmana tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari. Garov evaziga 30 million so'm garov evaziga ozodlikka yurimman. Sudgacha. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Ya'ni kelaversalaringiz bo'ladi, o'zgarishlar katta. Undan keyin UVD ichki ishlar UVD boshlig'i, terrorizmga qarshi kurash bo'limi boshlig'i Qurbon Bahrom telefon qildi, umuman bog'landim. Ular menga bemalol qaytib kelsangiz bo'ladi. Eng og'ir jazo uy qamog'i bo'lishi mumkin yoki eng kam ish haqqini jarimasi bo'lishi mumkin deb shunday deb ishontirdi. Men Badal va Ziyoda. Biz turmush o'rtog'im va oilamiz bilan Badalov Usmon bilan birga Turkiya shahriga 2013 yil 13 mart kuni chiqib ketdik. Biz 5 yil mobaynida Istanbul shahrida yashadik. 2017 yil fevral oylarida SNB xodimlari Turkiya shahriga kelishdi va O'zbekiston posolstvosidan Xo'jayinimga telefon orqali bog'lanishdi. Xo'jayinimni O'zbekiston posolstvosiga kelishini so'rashdi. Xo'jayinim O'zbekiston posolstvosiga borib, ular bilan muloqotda bo'ldilar. Ular SNB xodimlari Xo'jayinimni olib ketishlarini so'rashdi. Xo'jayinimga O'zbekistonga qaytgan, biz senga hech narsa qilmaymiz, sen o'z oyog'ing bilan kirib borsang, biz qamamaymiz degan va'dalar berishdi. Xo'jayinim xob degan va'dalarni ularga berdi va qaytishga qaror qildik. 4 nafar farzandimiz bilan 2018 yil 8 mart kuni ertalabki soat 7 bilan O'zbekiston xalqaro aeroportiga kelib qo'ndik va pasport kontrolidan o'tayotgan edik. Xo'jayinimni DXX xodimlari olib ketishdi va 5 oy mobaynida DXX xodimlarini qo'lida qoldi xo'jayinim va harbiy sudga ishlarini chiqarishdi. Harbiy sudda o'ta maxfiy jinoiy ish deb ularni ishlarini olib borishdi va 16 avgust kuni xo'jayinimni ishlarini tugatishdi. Sud yakunlandi. Sud jarayonida xo'jayinimni 14 yilga ozodlikdan mahrum qilishganini aytishdi. Menga hozir asosan mana shu davlatga qarshi tuzumga qarshi og'ir statya qo'yilgan ikkita.